Turibdi Toshkentda ana. Olib ketaversin soqqasini berib. Motorimizning ichida 260 da ot yotibdi. Sotuvda hozir China Motors'ga murojaat qilsalar, sotuvda tayyor. Bir spalinlik, ikki spalinlik varianti bor. Panishini bilan Pavishini farqi 860 varianti ham ichi afshkalik keladi. Gidravlika i multirul. Kamera shoferlar uchun. China Motors kanali a'zolari assalomu alaykum. Mana bugun sotuvimizda tayyor turgan Chakman E5ni farqlarini, narxlarini aytib o'tamiz. Chakman L3000 9 metrlik varianti bo'ladi, 7.5 metrlik varianti bo'ladi. Ot kuchiga kelsak, 7.5 metrlik variantiga 240 ot kuchi bo'ladi, 9 metrlik variantiga 270 ot kuchi bo'ladi. FAV'ga kelamiz. FAV 7.5 metrlik bo'ladi, 860 bo'ladi. Bunda ot kuchi bir xil. 7.5 metrlikda ham 860likdan 260 ot kuchi bo'ladi. Motoriga kelsak, motori Chakmanni Vichai motor, Fauniki Yuchai motor. Farqlari ana shunda. Keyin farqlari kabinasida. Chakman faqat ikkala variantiga ham 7.5 metrlik 9 variantiga ham bir xil bir spalinlik keladi. Fauda 7.5 metrlik bir spalinlik bor, ikki spalinlik bor. 860 variantiga ham bir spalinlik, ikki spalinlik varianti bor. Xo'p, Chakmanni nimasiga kelsak, kuzov variantiga 7.5 metrlikni kuzov varianti 7.5 240 balandligi 2.5 ga. 9 metrlikni ham shunday. 9 metr 240 balandligi 2.5. Xuddi shunday. Resorlar nimasi? Bir xil baquvvatligi yaxshi. Balonlarga kelsak, g'ildiraklari 11R 22.5 juda yumshoq balonlar, 5 kamerni. Fauni nimasiga ham kelsak, fauni ham nimasi? Tak, 12R 22.5. Bu ham yumshoq balonlarda mavjud. Fauni kuzoviga kelsak, farqi. Fau 7.5 metr, 240 2.5 i ikkinchi varianti 7.5 240 8.5 nimasi bor. 860 varianti bor. Ikki xil varianti. Bunda ham balonlari yumshoq. Fav avtofurgonimizni kabina qismiga kelsak, birinchi navbatda shoferlarimiz uchun nima? Sidena emas, vazdushni sidena, multirul, mexanik korobka, 4 ta panijini, 4 ta pavishini, qo'l tormozi mavjud. Yana bitta nimasi, shu shoferlarimiz erikmasligi uchun monitor mavjud. Monitor. I Chakmandan ustun tomoniga kelsak, mana shu sidenasiga keladi. I komfort jihatdan multirul Chakmanda yo'q. Bir spalinligi nima xa, bir xil yotoqlari. Oynalarimizning tushish, chiqishi avtomatik darajada. Hamma sharoitlar komfort. Chakmandan ustun tomonligi shu. Multirul i bitta sidenasi mavjud. Endi buni haydab, buni endi bitta haydab yurishini tekshirib ko'ramiz. Tezdirajni. Fav avtofurgonni shoferlarimizga tavsiya qilamiz. Juda qulay. Ixcham. Sotuvda hozir China Motors'ga murojaat qilsalar, sotuvda tayyor. Yarim soatning ichida olib ketadilar. Pavishini nimasiga? Mexanik korobkasiga urdik ana 5-inchi skorus. Mexanik korobkalar ham kirish chiqishi ham juda qulaydi. Multi rul ikki xil variant nimada? Gidravlika i multi rul. Chakmanning ustun tomoni shu. Fav avtofurgonimiz
konfor cihattan üstün, iyi bakvatligi ham yaxshi, lekin chakmanni ko'pincha nimasi? Bakvatligi. Chakman avtofurgonimizning kabina qismida, FAV avtofurgonining kabina qismidagi farqi multirul. FAV'da eslerizde bo'lsa, bunda multirul emas. Chakman kabinasida 2 o'rindiqlik, FAV'da 3 o'rindiqlik. Shu ikkala farqi bor. Qolgan joyida bir xil. Vaz dushni, sidenasi, avtomatik oyna ko'tarish va tushirishi, mexanik korobka 8 talik, 4 ta panijini, 4 ta pavishini. Qo'l tormozi mavjud. Monitorlarimiz ham bor. Orqaga mexanik korobka urilganda orqani ko'radigan nimasi ham kamerasi mavjud. O'tkichida farqi bor faqat. FAV avtofurgon 260 o'tkichi bo'ladi. Chakmanda 7.5 240, 9 metrligi 270 o'tkichi bo'ladi. Shunda farq. Spalnisi ham bir xil. Bitta yurishni ham ko'rib boqamiz endi. Shofyor akalarimiz uchun. Korusga tushishlari ham yengil. Bunda ham shu nima? Endi remenni taqma deyapti. Remenni ham taqish nimaga? Xavfsizlik. Nimalari? Tortishlari nimasi yaxshi? Bunda motorida 270 de ot mavjud. Oz motorları. Ben pav işini görüyordum zannede. 5. de. Bunu hem tavsiye etmemiz şoförler için. Bu hem 9 metrelik hem satıda mavjud. Hani şimdi bilen pav işinin farkı yük. Kötarladık o. Yük ot kampayet. O ayda gelen paylar gibi panijini ne bilen, pavişini bilen ayda edilir. Ne şunu söyle? Yük bu gende pavişini bilen paylar. Ha, lakin yük yok. Bu gende payt şu panijini bilen. Birinci, ikinci skorçlar bilen. Joy'dan ne bakılış için şoförlerimiz var buluşadı. Pavişini bu gende o tepeyi kurtarırlar. Tepeyi kurtarırlardı, panijini bilse ne bakar. O da yedinci skorçı görüyordum. Yani bir kıl joylar böyle de. Svetofor nimalar paytida. FAV'ning ichki kuzov qismiga kelsak, 7.5 metrlik varianti ham, 860 varianti ham ishi afishkalik keladi. Chakmanni endi farqlaymiz. Chakmanda hozir bu 9 metrlik varianti 7.5 metrlik variantiga ham afishkasiz keladi, faqat 4-kalik variantiga chakmanning ichi afishkalik keladi. Farq shunda. Orqasida zadni orqaga urgan payt kamera shoferlar uchun kameralari bor. Chakmanda ham bor, FAV'da ham bor. Ko'rsatishingiz mumkin. Narxlarni ham aytib o'tsak, nimaga arzonligi 36 000 aksiyada 4.5 dona qolgan 5000 dollar skidga ketyapti. Ulgurib qoling, shoshiling. Kimda-kim FAV va Chakman kerak bo'lsa, 71 lik kod 244 77 nomerlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin.